Assalomu alaykum, O'zbekiston. Assalomu alaykum, пресс подбор ishqibozlari. Mana, xudo xohlasa, yana bitta apparatimizni sotuvga qo'yyapmiz. Apparatimiz to'liq remontdan chiqqan. Apparat обзор ini qilamiz. Корейский apparat, burama kardanlar bilan. Xo'p, haqiqiy ro'zg'orbop. Запаска ballonlari bor, apparatimizni жатка lari ideal holatda yig'ilgan. Apparatimiz to'liq краска dan chiqqan, tayyor holatda ishga soz. Sotuvga qo'yamiz. Haqiqiy ro'zg'orbop apparat. Ballonlari, ikkala balloni yangi qo'yib qo'yilgan. Apparat holati tiniq, ideal holatda. Kimda kimga shu apparat qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaveramiz, pastda nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Bittadan tirs tirslatib laykni bosib, kommentariyalarda izohlarni qoldiraveramiz.